Bugun kim g'alaba qozonadi, nima deb o'ylaysan? Kimning paypoqlari Belita bo'lsa, o'sha g'alaba qozonadi. Belita paypoqlari sirpanmaydi, do'stim. Belita, demak sirpanmaslik siri shunda ekanda. Ko'rdingmi, do'stim? Ha, endi biz tengmiz. Belita tufayli. Belita, g'alaba oyoqlaringdan boshlanadi.